Yetib keldik uyingizga. Voy, ko'rdingmi, ishlamay edi? Mana mana hozir qarab. Mana shu ishlardikimi? Mana shu. Ha, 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 ha. Endi tabriklashga ketdik. Mahalla aktiv ekan, mana. Kerakmas. Meni chaqir. Menga dunyolar kerakmas. Yürekteki armağanlar Braderim davrin kildi sürüm Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlarni bizning kanalimizga ko'rib turganimdan g'oyat xursandman. Asadbek Ismoilov musofir qalbi loyihasi ostida biz Namangan Mingbuloq tumanidan Otchopar mahalla fuqarolar yig'iriga yetib keldik azizlar. O'ksinmasin zardob to'la ko'ngilchangiz Daryo daryo ko'z yoshim bor cho'milsangiz Men ham mashhur bo'larmidim tug'ilsangiz Tug'ilmagan qo'shiqlarim sizdan uzr Sog'inchlarga singil bo'ldi suyukli Bossizmi? Ha, keldi hozir. Hozir indamay turing, siz ham yordam berasiz bizga. Assalomu alaykum opa. Chiqdinglarmi? Da, mana. Yetib keldik uyingizga. Voy, ko'rdingmi, ishlamay edi? Mana mana hozir qarab. Mana shu ishlardikimi? Mana shu. Ha, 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 ha. Ha, ko'rdingmi. Endi tabriklashga ketdik. Biz yetib keldik o'sha onaxonning uylariga endi choyliq tabriklaymiz. Mahalla aktiv ekan, mana hozir mahalladagi g'oyalarni ko'rib xursand bo'ldim to'g'risi. Zo'r mana to'rta sovg'alarimiz mana hamma yetib keldi endi kirib choyliq ashulalarimiz bilan onaxonni xursand qilamiz. Yetib yuring. Mening aziz umidvorim Kuzimning nuri onamdur Suyanganim dil xumorim Kuzimning nuri onamdur Menga oltin zar kerakmas Menga dunyolar kerakmas Baxtimga onam bo'lsamas Kuzimning nuri onamdur Menga oltin zar kerakmas Dünyalar kirekmez Baktımge onam bulsamaz Gözümün yore Onam dur Yönelemde Çerimegen Allalar aitim Dilmegen Biçimlerden kem Kırmegen Gözümün yore Onam dur Minde oldun zer kirekmez Minde dünyalar kirekmez Baktımge onam bulsamaz Gözümün nuru onamdur. Selamünaleyküm.
Assalomu alaykum. Sog' yaxshi, charchamayapsiz? Mana bu sovg'a ham ulardan. Bahorlar, yaxshi kunlar, jannatning inson bo'ling iloyim. Pastda joy namozlari ham bor mana. Xudo xolasa. Jannatga yetaklasin. Sizlarni ko'ring. Yaxshi joy. Rahmat. To'rt Rossiyadan kelmadi-yu, lekin yo'ldan oldik shirin to'rt ekan xudo xolasa. Yuringlar endi hammangiz ko'rdi. Men shuni aytib beraman, jonli jon. Goho sizning borligingiz unutdim. Yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlarga sig'magan bu dunyoda. Yolg'iz umid borligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon. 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 Dodani ham chaqiraylik endi. Doda qarab tursak, turur ekansiz. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sog'sam o'tirsizmi? Baxtimni ko'ra olmas qancha sevarakan. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Bizlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'ra olmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yuladi yurakdagi armonlar. Nafasidan ufuradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar. Otamdan boyman chunki otam bor. Birodarim davring keldi surib qo'y. G'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Qara davlat tundimasligin ko'rib qo'y. Hey, men otamdan boyman chunki otam bor. Bizlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasi davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki Yurubman davrim surib, dadamni soyasida. Ravon umr yo'llari, gulzor ungu so'llari, ko'kka yetar qo'llari, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim,
yaşadım hiç unmadım dadamın sayesinde. Türkligi davlatım, aşk pişirer savlatım, anam benim cennetim dadamın sayesinde. Türkligi davlatım, aşk pişirer savlatım, anam benim cennetim.